shuncha Zikr, BYD haydagan bo'lsam, точный расчетda bitta shu BMW beryapti. Men sizlarga aytib o'tib ketaman, qarang. 100% zaryadka и 423 kilometr ko'rsatyapti. Realni hozir yursam, bosib yursam 423 kilometr mana shu yurib beradi, chunki o'zim tekshirdim ham, realni ko'rsatar ekan. Qarang endi buni. Konditsioner yoqilg'ida o'chirdim. Reski 482 bo'lib qoldi. Endi sportdan, misol, ekoga olamiz, oddiy eko. Уже пробег 500 bo'lib qoladi. Qaranglar, endi podsvetkalar yoqqugu, endi полный ekoga olaman hamma yog'ini. Уже konditsionerlar ham o'chadi, yoqilmaydi, 90 dan oshmaydi mashina. 562 ko'rsatyapti. Hozir mana yana bitta sportga olaman. Konditsionerni bitta yoqsam, o'zingizlar ko'rib tursangiz bo'ladi, 423. Endi baribir точный расчетda bersa yaxshi-da. Ancha bilib, ishonib qolmaysizlar, viloyatlarga ayniqsa chiqayotganda. Misol, Zikrda men realni o'zim hisoblaganim 007 performansda 200-210 kilometr maksimalni yurardim. Shunda 10% zaryadkam qolardi. Lekin bu молодец, zo'r yuryapti. Men довольныйman mashinadan.